بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم دين قرداشلر عزيز مخلصلر إسلام أوز بارتلنين شايدالر الله سبحانه وتعالى مرحمة بلن بيل برمين 439-chi hijriy sananing mavlud oyiga alohida bir dastur, alohida bir turkum bilan siz azizlarga yaxshi bir ma'lumotlarni taqdim qilishni niyat qilganmiz. Bu suhbatimiz yurtimizdagi ko'zga ko'ringan ulamolarimiz, shuningdek xorijdagi taniqli allomalarning aynan Rasul Akram alayhissalotu vassalomning siyratlariga bog'liq. Mana shu mavzuga aloqador bo'lgan suhbatlari, ma'ruzalarini o'z ichiga oladi. Bugun Andijon shahrida ustozimiz Zokirjon domla huzurlaridamiz. Muhtaram domlamiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh bilan birga yoshlikdan birga ulg'ayganlar, Mir Arab madrasasida, undan so'ng oliy ma'hadda ham ketma-ket ilm tahsilda bo'lganlar va keyingi davrlarda yelkadosh bo'lib dinga, shariatimizga, xalqimizga ulkan xizmatlarni qilganlar. Ustozimiz O'rta Osiyo va Qozog'iston muftisi bo'lib xizmat qilgan kezlarda ustozimiz Zokirjon domla u kishiga o'rinbosar bo'lib qozilarni rahbari bo'lib xizmat ko'rsatganlar va oliy ma'hadda ham 20 yildan ziyoda talabalarga dars o'tganlar. Bugun ham xalqimizning xizmatida, xalqimizga din, ilm, ma'rifat ziyosini taratish bilan xalqimizni haqlariga duo qilish bilan umr guzaron qilib turibdilar. Bugun ustozdan yuqorida biz eslagan mavlud oyiga doir suhbatlarini tinglashni umid qilib turibmiz. Alloh o'zi barakotli aylasin. Muhtaram ustoz, Alloh salomat qilsin, ajrlarini ko'paytirsin. Biz bu yilgi mavlud tadbirida ko'proq siyratning bugungi kunda zamonamizda siyratni o'rganish va uni targ'ib qilishning ahamiyati, shuningdek alal xusus farzand tarbiyasida siyratni o'rganish va o'rgatishning o'rni xususida suhbatlarni yig'ishni mana shu mavzuda ulamolarimizning qimmatli bir fikr mulohazalarini o'rganishni niyat qilganmiz. Ijozat bersangiz, marhamat qilasiz. Rahmat. بسم الله الرحمن الرحيم ما دام شو موضوع كان الله كحمد سنادن كين رسول مس محمد صلى الله عليه وسلم ك صلوات وسلام لردن كين يتكز مخشب لمن شو ساهدة ضرورت لرنا بزلرن يرتكن رب تعالى bizlarga o'ta mehribon ekan. Yashash yo'lini o'rgatish uchun rasullarini yuboribdi. Ana shundan eng mukammali, eng oxirgisi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Yashash yo'lingizda hamma narsani undan oling deb Haq subhanahu va taolo a'udhu billahi minash shaytonir rojim va ma atakumur rasulu fakhuzuhu وَمَا نَهَكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ deb buyurdu. Payg'ambar alayhissalom yashash yo'li deb bergan shariat qonunlarini hammasini olinglar, qaytarganlarni hammasidan qaytinglar. Hech quloq burmasdan. Shunda shirin hayot, hamma rozi bo'ladigan hayot, o'zi ham xursand bo'ladigan hayot, natijasi ham oxirati jannat bilan yakunlanish bo'ladi. Shundan kelib chiqib sahoba ikromlar avval Qur'oni Karimni jamladilar. Undan keyin 99-chi yillarga kelib Umar ibn Abdul Aziz xalifaligida u kishi Qur'oni Karim muqova orasiga tushdi, endi chalkashmaydi, hadis to'planglar deb Afaq alamga hamma
o'kishiga tobe bo'lgan musulmon aholi joylariga buyruq yubordilar. Yetib borgan hamma yoqqa sahobalar, qayer patx bo'lgan bo'lsa 70 xo'jalik u yerni odamlarni dinga o'rgatish uchun qolayotgan. Undan u 70 xo'jalik sahobiydan, tobeindan odamlar payg'ambarimizning hadislarini o'rganayotgan. Kim qayerda hammasi har xil hadis, har xil sahobiydan oladi, to'plasin, yozsin, muqovaga tushirsin. Chunki bilganlar qazo qilib ketsa, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uyushtirgan bu farishtalarning hayotiga o'xshagan ajoyib hayotga sahobalarni olib chiqdilar. O'sha olib chiqqan ishlari shu so'zlar bilan edi. Uni yo'qotsak, unaqa hosil qila olmay qolamiz. Hammanglar yozinglar dedilar. 2-chi yuzyillik, 3-chi yuzyillik Qur'ondan keyin hadis jamlash bilan, uni saralash bilan, tadqiq qilish bilan, fiqhiy boblarga bo'lish bilan avora bo'lindi. Hamma hadis istagan, hamma hadisni yod bilgandan borib so'ragan, yozgan umum musulmonlar o'rtasida bu mashhur bo'lib turgan. Odamlar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning siyratlarini o'rganyaptilar, yozyaptilar. O'shandan hammasi joyida edi. Lekin 4-yuzyillik, 5-yuzyillikka kelsa, Qur'on ham jamlangan, hadis ham jamlangan, odamlar biroz suyagi tinchiganday, ko'pda dunyoviy ishlarni ham o'ylayotganday bo'lib qolgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni odamlarga shavqi zavq bilan eslatib, u kishidan bo'lgan hamma hadislarni o'rganishga, u kishini eslashlikka, doim birga turganday yodiga olishga, ibodatga, taqvoga jalb bo'lishiga sabab bo'lsin deb bu mavludni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam siyratlarini yaxshilab yozib bir qoyil qilib o'rtada tantana qilishga biror narsa qilsalaring bo'lmaydimi deb o'z vaqtidagi xalifa taklif kiritdi-yu bu mavlud yozilishi boshlandi. Kimlar qancha yozgan bo'lsa yozdi, lekin Imom Barzanjiyniki hammanikidan ma'qul keldi shekilli. Hozirgacha u payg'ambarimiz alayhisolamni tug'ilgan kunlarini tantana qilishligida hamma yoqda teng o'qiladirgan bo'lib ketdi, mashhur bo'lib ketdi. Buni qanaqadir ibodat sifatida, qanaqadir qo'shimcha savob topadigan bin narsa deb qilindi desa, yo'q, u yanglish. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni odamlarni zehnidan uzoqlashsa, qaytadan shakllanishiga yordam bo'lsin. Dinga sunnatni da'vati bo'lsin, siyratni da'vati bo'lsin. Odamlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni eslab yana qaytadan qalbi yangilansin degan ma'noda tantana uyushtirildi. Xo'p, endi siyratni, sunnatni, payg'ambar alayhisolatu vasallamni bola tarbiyasida aytgan so'zlari, olib borgan ishlari, bizlarga topshiriqlari nimadan iborat? Buni ustida fikrlaylik. Ha, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bola tarbiyasini o'ta ehtimom qildilar. Uni eng tepasidan pushti kamariga shigrilik qilib bola topadigan onasini tanlashdan boshladilar. Bolajon, mehribon, serpusht tug'adigan xotinlarga uylaning. تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. Qachon aytdilar buni? Bir yigit kelib, ya Rasululloh, asabtum ra'atan ذات منصب وجمال ولكنها لا تلد أفأتزوجها؟ قال لا. فأتاه الثانية قال لا.
وأتاهُ الثالثة أنا وسوزدا إتلهر يا رسول الله بر يخشي قد قامتي چرای چمتي زودني توزاليگي بار نرساني توبتمو لیکن تغمسكنده اويلنسم ميلمي يوق ديدلر قايتيب كيسهم يانا يوق ديدلر üçüncü مرتسده پرزنت توغاديگانلارني مهربانلارني بالا تربيسيگه ايرگه مهر قلاديگانلارگه اويلانينگلر سيز امتيمني boshqa qavmlar orasida ko'pligi bilan faxrlanaman. Ya'ni uylanishdan maqsad farzand tarbiyasi asosan. O'shanga mosini toping degan narsani aytdilarmi? Endi buni ikkinchi qism, ikkinchi betini ham aytdilar. Aytdilarki ittaqu bihadra ad-diman. Qalu mal hadra ad-diman? Qal المرأة الحسنة في المنبت سوء. أنا بو günge çıkan kızgaldak oşegeniden ehtiyat bolinglar. O nima degani? Hadra ad-diman deganlari dediler. Yomon tarbiyada o'sgan kelishgan chiroyli qiz. Agar shaxsini qoniqtirish bo'lsa, kelishgan chiroyli qiz deganida to'xtab qolgani bir gap bo'lar deyuradi-ku yosh bola. Lekin payg'ambarimiz alayhisalom yo'q. Tarbiyasi yaxshi bo'lganini oling. Ha? Iltifar bizati dini taribati adak dedilar-ku boshqa hadisda. Ya'ni dini tarbiyasi islom ta'limotini olgan tarbiyali qizga erish baraka topkur dedilar. Ana shundan bolalarni to'g'risida avval onalarni tanlashni tayinladilar. Biz mu'minlar esa o'sha qizlarni tuqqan katta odamlar sifatida ularni payg'ambarimiz aytgan, ta'riflagan dindor, taqvoli, eriga vafoli, itoatli qilib tarbiyalashga harakat qilamiz. Bordi-yu ashunaqa bo'lsa nima bo'ladi? Erni bir xazinasi hisoblanadi. Unga hadislar bor. Undan keyin farzandni tug'ib tarbiyalash. Faqat farzand topishni o'zi emas, uni Alloh taolo beradi. Ota-onani hech aloqasi yo'q, o'zlarini xursand qilgan holati bor xolos. Lekin ota-onani mukofot olishda hatto jannatda katta jamoat mahshargohda nurdan tosh kiydirilgan ehtirom hurmatlarga erishishda farzand sabab bo'ladirgan bo'lsa u farzandni ikkovlari tug'ib qo'ygani uchunmi? Uniku Alloh taolo yaratdi, o'zlari ichkarisidan xabari yo'q. Tarbiyasi uchun ana shunchun tarbiya muhim bo'ldi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Rabbu avladakum bihubbi thalath bihubbillah va hubbi kitabihi va hubbi rasulihi dedilar-ku. Bolalaringizni uch narsani muhabbati bilan sug'orib katta qiling. Allohni sevsin. Kitobini, Qur'onni sevsin. Yuborgan elchisi payg'ambari Muhammad alayhisalomni sevsin. Sevsa nima bo'ladi? Sevsa Rabbisi atayillab shu bolani farishtalardan ham ulug' odam bo'lishiga sabab bo'ladirgan yo'lni olib kelib, unga ko'ynak qilib kiydirib qo'yayotgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sevsa o'shani oladi u kishidan. Undan keyin ashu maqomlarga yetadi. Ha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham otasi bor, onasi bor odamku demoqchi bo'lsangiz, yo'q. Alloh taolo odamlikka odam, lekin uni boshqa xususiyati bor. Va ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Deydi Qur'oni Karimda. Muhammad alayhisalom u sizga havodan olib esiga kelgan o'zini fikrini aytmaydi. Yo'q, unaqa emas. Nimani sizga aytyapti?
u vahiydur, u Alloh taoladan kelgan narsadur. Uni sizga yetkazyapti, o'zini gapi emas. Ana shuning uchun boshqadan farqi bor. Odamni baxtli bo'lishida, boshqalarni ham baxtli qiladigan odam bo'lishida. Dunyoda ham farishtalar uni qadamini tayiga qonatini yozib hurmat qiladigan darajaga chiqishida. Tamomiy havodagi qush, yerdagi qimirlagan zot, suvdagi baliqqacha istig'for aytib, "Ey Rabbim, shu bandani gunohini kech. Mana shu bandanga biz tarafkashmiz." didirgan bo'lib yurishida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ta'limotlarini ta'siri bor. Agar ta'limotni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan to'liq olsa, unda Bani Isroil payg'ambar alayhisolamlarning qatorida o'rni bor darajada maqomi bor shaxsga aylanishi mumkin. Ana shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning so'zlarini kechasi uxlamasdan yalang'oyoq bo'lsa ham, 2 oy yo'l yursa ham, bitta hadisni palonchi bilganini xabarini bilsa, 2 oy ishdan qoladi, ochin to'qin bo'ladi. Borib, siz bilar ekansiz va janob Rasulullohdan bir hadisni, men shuni yozgani keldim deb yozishdi. O'shanga u arzi boshib qoladigan. Ular ana 200 yil urunishgan bo'lsa, undan keyingilari esa saralashgan bo'lsa, keyingi davrdagilari esa qolgan xizmatlarini qilishdi. Dediz Shayx Muhammad Sodiqni eslab duo qilib qo'yamiz deb. Biz asrimizni ichidagi biz tanigan, dinga xizmat qilgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni shogird vazifasini davom etkizayotgan yuragi bilan berilib, men nima qilsam Rasulullohni ishini davom etkizgan va u kishini xursand qilgan, Allohni rozi qilgan bo'lamanikin deb o'ylab, ha, hozir arabchada yozilgan ma'lumotlar kitoblarni xalqimizni hammasi tushib o'tmaydi. Umri o'tib ketib qoladi foydasini bilmasdan. Men esa yordam qilayin, tarjima qilayin deb salkam 200 ta kitobni, arab kitoblarini yozilganini o'zbekchaga tarjima qilib, kerak bo'lsa sharhini tushunishga qulay qilib qoldirdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam esa katta to'plamini hammasini hadis va hayot deb nom qo'yib, hadis va hayot deb nom qo'yibman, nima deysiz deb kulimsiradilar. Ha, hadis bilan hayot kechirish, hadisga rioya qilib yashash demoqchisiz-da? Ha, shunaqa demoqchiman. Rosa topibsiz-da, maqomi o'rniga kelibdi. Ha, shundan 40 tomcha kitob. Qani endi unga arabiy savod ham kerak emas, o'zbekcha kiril harfida o'qiy olsa bo'ldi. Erinmasdan muhabbat bilan o'qisa, o'sha payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning katta to'plamini to'liq tarjimasi sahobalar qanaqa yashadi, qanaqa tatbiq qildi, hammasini o'rganib, mana shunga men qo'shildim, mash fikrga men qo'shildim, shuni men qabul qildim deyishiga har bir hadisga bir martadan amal qilgan savobini oladi. Agar 10 ta hadisni o'zlashtirsa, sahobaga 10 joyi o'xshaydi. 1000 ta hadisni o'qib, men bunga qo'shildim desa, sahobaga 1000 joyi o'xshaydi. Undan hadisga muhabbatimiz balad. Uning uchun payg'ambar alayhisolamni sevadigan qilib bolalaringizni tarbiya qiling deganda sevsa kitoblarini, tarjimalarini, arabiy savodini chiqarib olib, matnlarini o'qib, sharhlar bilan o'rganadi. O'rgansa nima bo'ladi? Ota-onani rosa rozi qiladi, xotinni e'zozlaydi, bolalarning haqqini ado etadi. Bittadan misol aytay. Ota-onani qanday rozi qiladi? Janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Ota bolaga mehr bilan xursand bo'lib yozilib qarasa, Alloh taolo o'sha otani mehrini qozongan xursand bo'lib mehr bilan qarashiga
muvaffaq bo'lgan bolaga bir kul ozod qilgan savobini o'sha zohati yozadi dedilar. Bu ta'limotni o'qigan bola ota bilan tortishish, qiyishish, qovoq solish, yo xursinish, yo aytganiga zid qarash, yo beparvo bo'lish hech yaqin kelmaydi, balki tamomiy ehtimom bilan turadi. Hech qanaqa haqiqatan istab o'tirmaydi. Nima qilsam dadam ursam bo'lar ekan deydi. Chunki o'sha bir qorashda bir qul ozod qilganda savobi qanchaki odamlarga aytib berayin deb sharhidan surishtirsam bir qul 100 tuyaga barobar ekan. Bitta a'zosini ishdan chiqargan odam 10 tuya to'laydi debdilar. Ikkita a'zosini ishdan chiqargan odam 20 tuya to'laydi debdilar. O'ldirib qo'ygan odam 100 tuya to'laydi debdilar. Demak, bahosi ekan. Toshkentda tuya boqib sutini sotayotgan oshnalarim bor. Tuyaning hozirgi bahosi qancha desam, Qoraqalpoqdan 3200-3400 dollardan olyapmiz deydi. O'rta hisobda tuyaning bahosi 3000 bo'lsa, 300 ming dollarni haloldan topib Fisabilillohga qabul sadaqa qilgan bilan barobar bola savob olar ekan. Ha, bu kerak emasmi? Bu kerak. Bolalar ota-onani u darajada ehtimom bilan qalbni zabit etadi. Bir kunda 10 marta qoraydirgan bo'lsa shunaqa mehr bilan 3 million sadaqasi bor-da o'sha bolani. Inshaalloh. Ana shundan ota-onani bolalar e'zozlaydi. Endi xotinga kelsak, janob Rasululloh deydilar. Alayhissalotu vassalom. Xotinni eng o'g'il bolani karim, ulug'vor, qo'li ochiq, saxovati baland, buyuk, yaxshi olijanob inson e'zozlaydi. Bolani kishini eng laim, paskash, noo'rin, yomon, qabih yigit xo'rlaydi deydilar. Undan janob Rasulullohning ta'limotini olgan bolalar hech qachon xotinini xorlamaydi, balki e'zozlaydi, undan savob umid qiladi. Ha, xayrukum xayrukum li ahlihi dedilar. Ana xayrukum li ahlihi dedilar. Men xotinlarga hammangizdan yaxshiroqman dedilar. Endi bolalarga kelsak, bolalarni otada haqqi bor ekan. Bittasi unga yaxshi ona tanlashgan. Haligi gapdan kelib chiqib Hazrat Umar, sen ham haqqing bor otangda. Senga yaxshi soliha ona tanlash kerak edi dedilar. Yana yaxshi ism qo'yish dedilar. Yana aqiqa qilib haqqiga duo olish, yana ta'lim berish. Keyin o'ylab qo'yish. Shu ta'lim berish degan narsa omonat, bolalarda haqqi. Chunki ta'lim olsa, Rabbisini tanisa, birovni haqqini yemasa, ota-onasini qattiq e'zozlasa, pishit gardanidagi farzlarini bajarsa, haromlardan qaytsa, muvaffaqiyat qozongan bo'lsa, ota o'sha bolani hisobidan mukofotini ham oladi va haqqini ado etding, zulm qilmadingki kerlar ekan. Farazan bir sabab bo'ldi-da, bolaga ta'lim bermadi. Bola do'zaqqa do'mbira bo'ladigan darajada xudobiy xabar qolib ketdi. Farzlarini bilmadi. Ta'limoti islomiyani, ya'ni islom tarbiyasini ola olmadi. Yirtqich, aqlli yirtqichga o'xshagan odam bo'lib qoldi. Oxiratga ishona olmaydigan darajaga kelib qoldi. Qiyomat kuni birovlarning haqqini yeb ketganlarni Sirot ko'prigida bu yoqqa turing. Siz birovlarning haqqini yegan ekansiz, o'shalar olgandan keyin o'tasiz degan joyda bu chekasida o'sha mazlama farishta bo'lsa, mana bu chekasida siylay rahim farishta bor dedilar hadislarida. U bolalarning haqqini ado etmagan odamni bu yoqqa turing. Qarindoshlarning haqqini ado etmaganni bu yoqqa turing. Sizda ularni haqqi bor oladi deydirgan. Ya'ni bolani haqqiga zulm qilgan zolim sifatida Sirot ko'prigida to'xtalishiga to'g'ri keladi. Alloh undan asrasin. Chunki
odamlarga qilayotgan mabodo zulmi bo'lsa, u dunyoviy 50 yil edigan, 30 yil edigan, 80 yil edigan rizqiga zarar yetkazgandir. Ammo bolaga zulm qilib, uni islom tarbiyasini bermaydirgan bo'lsa, uni trillion yillar yashaydirgan buyuk jannatdagi hayotini hammasi kuyadi-ku. Undan katta zulm bormi? Shuning uchun islom ta'limotini payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom olib keldilar, bu hadislarda qator aytdilar, biz esa uni o'rganib bolalarimizga berilib o'rgatamiz va yurtimizni bolalariga ham o'rgatiladi. Bu bizni diniy ilmdan olgan xulosamiz sifatida aytgan bo'lsak, endi yurtimizni rahbarlariga kelaylik. Mana shu yangi prezidentimiz baraka topsin. Alloh taolo uni hifz himoyatida asrab, qo'llab-quvvatlasin. Birinchi ma'ruzalarida bu islom ta'limotini bizi ota bobolarimiz hadis va oyatlardan yozib asoschilaridan bo'lgan edilar. Ittifoqo davrga kelib bizi bolalarimiz bu ta'limotdan uzoqda qolib qoldi. Biz bu ta'limotni bolalarimizga bermoqchimiz dedilar. Bankirlar, sizlar ham albatta menimcha qarab turmaysizlar desalar, sizni so'zingiz shu bo'ladirgan bo'lsa, bizi bankimiz sizni bankingiz deyaptilar bittalar. Ana shundoq ulug'vor so'zni umuman davlat rahbarlari bo'lgan prezidentlar ichida birinchi bor shu prezidentimizdan eshitdim. Kim biladi, 60 yildan beri biror eshitganimizni payqaydigan darajada yoshga yetganda 60 yilcha yashayapmiz. Shuning ichida shu mansabda hukumat rahbari, prezident yoki podsho degan odamlarni ichida shu gapni eshitganda ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Allohga milliard marta shukr bo'lsin shundoq ulug' odamni keltirganiga. Dedik, kelinglar sizni shayxni haqqiga duo qilasiz deganingizga qo'shib qo'yamiz. Prezidentimiz haqqiga ham duo qilamiz. Alloh haq subhanahu va taolo ularni qo'llasin, quvvatlasin. Yo'niga kiriyotganlarga ham baraka bersin, ko'paytirsin. Qaysi birlari g'ayrli qilyapsa, ularga insof bersin. Biz 30 million odamni birontasini postumbaga chiqarmoqchi emasmiz. Haqlariga duo qilamiz. Hamma shu yaxshi boshlig'ini yoniga kirsin. Izozlasin, haqqiga duo qilsin. Allohdan yaxshilik so'rasin. Bu Allohni sevgan bandasi. Kim yaxshi ko'rsa, Alloh uni yaxshi ko'radi. Chunki Allohning ta'limotini, islom ta'limotini butun boshliq yurtlarga bersa, 30 millionni ichidagi hamma otalarni bolani tarbiyasini bermaganing uchun mayaqqa tur. Sirot ko'prigiga o'tmaysan, zulm qilding degan so'zdan qutultirgan bo'ladi. Ya'ni umumiy ta'limga bersalar islom tarbiyasini, hammani bolasi Alloh va Rasuli aytgandek ta'limotni bilib amal qiladigan bo'ladi. Buni aytdilar, biz haqlariga duodamiz, bizdan boshqalar ham duoda, duoni ko'p yaxshi ozidan ilohiy qo'llab-quvvatla, o'zing doim madadkor bo'l. Hibzi himoyingda asra, ishlariga rivoj ber, ergashayotgan, yaxshi ko'rayotgan, yo'niga kirayotganlarni ko'paytir. Qolganlarga insof ber, orqalaridan borsin. Hech bittasi xarob bo'lib chetga chiqmasin. Mo'minning bolalari 30 million bo'yicha ko'paysin, kamaymasin. Alloh haq subhanahu va taolo bu aytayotgan ta'limotda bizga peshqadamlik qilgan, hammamizdan ko'proq xizmat qilgan, ko'proq jon kuydirgan marhum birodarimiz Shayx Muhammad Sodiq Mujtahid hazratni yo Rabbi yotgan joylarini ruhu rayhon jannatu naimdan qil. Yaxshi ishlarini har birida umid qilamanki, uni hissasi bor, ajrini qiyomatgacha oladi. Va sallallohu ala xayr xalqihi Muhammadin va alihi va sahbihi ajmain. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salomat bo'linglar. Alloh ajr bersin. Qimmatli suhbatlaringiz, sermazmun suhbatlaringiz uchun tashakkur. Yana bitta iltimosimiz, mana shu xizmat qilayotganlar va
Hozir siz bilan bizni suhbatimizni ko'rib, bundan istifoda qilgan muxlislar, hamma muxlislarning bir haqlariga ham duo qilsak. Rabbim ta'limot to'g'risida eshittirish, tarqatib, hammani qalbiga muhabbat uyg'otgisi kelib, qo'lidan kelgan yaxshilikni orqada qoldirmasdan bajarishga harakat qilgan bu farzandlar, bu qardomlar, bu xizmat qilib, ovozni yozib olib, suratni yozib olib, boshqalarga yetkazaman deyotgan yigitlarimiz, u yerda rahbarlik qilayotgan, shu sizlarni olib borayotgan ishlaringizda bosh bo'lib turgan Ismoiljon ham, uni atrofidagi boshqa mulla ukalarimiz ham, ilohiy hammalarini sog' salomat qil, tan jonlarini, ishlarini barakotli qil, o'ng keltir, ajrlarini ko'paytir va bularni ko'pchiligini qalbiga yaxshi yetib borib, uyg'onib, yaxshi odam bo'lib, o'z vaqtida atrofidagilarga yaxshiliklar qilib, farzandlariga yaxshi tarbiyalar berib, ko'p ajr hosil bilan o'tib borishlikka hammalarimizni muyassar ayla. Va sallallohu ala xayr xalqi Muhammad va alihi ashabi ajma'in. Jazokumulloh xayran katiran katira. Shunaqa desalar yetarli darajada mukofot bergan bo'ladi debdilar payg'ambar alayhisalom. Oxirida ismiga keldi. Alloh sizlarga yaxshiliklar bersin. Xo'p, yaxshi ish qilibsizlar. Tek turaversa umr o'taveradi, hosilsiz ketaveradi odam. Ammo sizlar uyg'oq bo'lib, ozgina bo'lsa ham yaxshilik qilaylik odamlarga, yaxshilikka yetalaylik, hamma savobli bo'lsin, hamma vazifasini to'g'ri bajarsin, ajrini olsin deb buniyapsizlar. Bilgan biladi, bilmagan bilmaydi, lekin Rabbi taolo biladi. Xoliq biladi. Bundan mukofotlar buyuk. Charchatmasin. Doim muvaffaqiyatli qilaveradi. Baxtimizga uzoq yillar, bizga duoga, nasihatga bo'lib yursinlar. Alloh salomat qilsin. Alloh taolo yaxshilik bersin. Muhtaram azizlar, mana muhtaram ustoz Zokirjon domlamizning ajoyib bir suhbatlariga siz bilan biz hammalarimiz alhamdulillah bahramand bo'ldik. Allohdan umid qilamiz, kelgusida yana mana shu singari uchrashuvlarni domlamiz bilan qayta-qayta o'zi nasib etsin va kelgusi suhbatlarimizda ham domlamizdan nasihatlar eshitib yana bahramand bo'lishimizni Alloh muvaffaq aylasin. Siz azizlardan ham yurtimizdagi hamma ustozlarimiz, ulamolarimiz haqlariga duoda bo'lishlaringiz, ular haqlarida yaxshi gumonda bo'lishlaringiz rajosidamiz. Alloh o'zi muvaffaqiyatli qilsin. Inshaalloh kelgusi uchrashuvlarimizda yana boshqa ulamolarimizning suhbatlaridan, ma'ruzalaridan bahramand bo'lamiz. Alloh o'zi muyassar qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.